Qadrli do'stlar va obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Bugun esa sizlar uchun albatta muhim bo'lgan video rolikni taqdim etdik. Samarqand Pazorqovimda akfa narxlari bo'ladi va albatta sizlar uchun yaxshi sinib qo'yamiz. Arzon narxda narxlarni chiroyli qilib kelishtirib, savdolashib, pastda telefon raqamlarni qadab o'tamiz. E'tibor uchun barchaga rahmat. Kuningizlar xayrli o'tsin. Va sizlar adresga to'xtaladigan bo'lsak, bu tarafta Samarqand Juma Pazorqom Juma bozor senkasi bu tarafta. Va sizlar bu tarafta ko'rinib turgan bo'lsa, dehqon bozor bu tarafta o'rtalikda mana shu o'rta ko'chada sizlar Alutex mana shu eshik romlari. Va sizlar Alutex eshik romlari yozilgan mana shu. Va sizlar telefon raqamlari 93 365 84 65 telefon raqamlari Akfa yozuvi va sizlar shu raqamlarga bemalol bog'lanaverasiz. Do'kon ichiga kiradigan bo'lsak, birma-bir qolganini davomida man tashqi tomonga chiroyli qilib Alitex'dan yasalgan eshik romlaridan yasalgan assortimentlar, bu taraflar ham assortimentlar chiroyli qilib taxlab qo'yibdilar akamiz. Endi ichkariga kiramiz. 6000 seriya, texnologiya metallari xolis 4000 metall. Ishdagi emas, hammasi 4000. Bu plastlarimizni antrasit rangi bor, boshqa ranglari bor. Bu antrasit rang, короче, plastimizni hammasini narxi shu bilan. 800 ming so'm. Qaysi narx, qaysi svetdan desa? Rangga qalasiz. Rang faqat oq desa oq arzonroq. Oq arzonroq. Oqlarni narxini 650 ming so'm qilib beramiz to'g'ri. Oqni plastikni 650 ming so'm bo'ladi. Beramiz kvadrati 650 ming so'm bo'lgan gap faqat mana oqni. Demak, aka bu hozir yangi chiqayotgan. Bu yangi chiqayotgan bikoplastdan hozir yangisidir. Hozir aka talab bu yer juda ham ko'payib ketdi. Buni hozir mana qarang, mana shu rangini va yana bir qayta o'tkazib o'ting. Va mana antrasit. 800 ming so'mdan antrasit mokkasi, zolotoy dubi hammasi 800 ming so'mdan qilib beramiz. 800 ming so'mdan chiqaramiz. 6000 seriyasi. Faqat 6000 seriya. 7000 dan bo'lsa, ertaga narxlari ertaga ko'tariladi, ertaga qo'shiladi. 7000 larini 1 milliondan qilib beryapmiz. 7000 seriyalar 1 milliondan chiqib kelganlar. Aka endi qarang, 7000 seriya bilan 6000 seriyani endi aka farqi nimada bo'lyapti? Farqi juda kattada, mana sizlarga vaziyatni ko'rsatib o'tib ketaman. Faqat pulda o'qimayapti, lekin shaxsiy ta'lim. Farqi ham razilasdan juda katta o'ynaydi. Mana ikkovniki. Bo'lsa, ikkalasini qilaman deb. Bunga e'tibor beramiz. Demak, qavrg'alariga hamda baquvvatligiga 7000 seriyamiz mana bu. 1 million necha yuz dedik aka? 1 million. 1 million. Bunimiz? Buni 800 ming. 800 ming so'mdan akalar baquvvatli yetib olmaylik. Mana bunaqa kattasi bo'ladigan bo'lsa, ramkalarimizni aka chiroyli chiqadimi? Shunday. Nimani bo'lsa ham baquvvatli yaxshi-ku. Aha. Nimani ham bo'lsa ham akalar qimmati endi dorini zo'r nodiga bir qimmati. Sen shunaqalar. Demak, eng arzon ramkalarimiz necha puldan boshlanib, necha pulda tugayapti? Qarang, eng arzonlarimiz kereskalar bo'lsa, 450 ming so'mdan kvadratni olyapmiz. Eshik derazasi ichida ketyapti. Eng arzon materialdan, demak, ha? Eng arzoni ham shu boyog'i xohlasa, undan ham kim xohlasa, xohlasin Akfa, xohlasin Alutex. Ikkovidan ishlaymiz. Farqi yo'q. Akfa Alitex'da 450 ming so'mdan teraskaga chiqarilyapti. Xuddi shunday. Endi aka teraskamiz qanday bo'ladi? Seli oyna bo'ladimi to'liq yoki? Yo'q, endi egasi qanaqa fasan qilib berdiysa, shu fasanni egasi chizib bergan fasanni qilib beramiz. Qanaqa fasandan desa, bir yilda masalan 5 ga 3 bo'lsa, 2 ta ochilg'ich bo'ladi, o'rtasida bitta eshigi bordir. Shuna qarab shu kvadratda shu narxda ketaveradi. Qarang, agar o'rtasida eshik bo'ladigan bo'lsa, narx qo'ymaydimi? Yo, narx shuni ichida qilib beramiz. 450 ming ichida qilib beramiz. 450 ming ichida qilib beramiz. Qo'ying do'stlar. Bu alyuminlar. Alyuminni oqlari shu rang, shu pulda bo'lyapti, 450 ming. Teraska bo'lsa, agar bitta eshik, bitta deraza bo'lsa, derazalari 550 ming so'm, eshiklari 650 ming so'm bo'lyapti. Oq alyuminlar bo'lsa. Hozir bunimiz eshik, deraza, eshik. Eshik. Bu Alutex'ning mokka rangi. Mokka rangi bular
Qanchaga chiqadi shu? 750 ming so'mdan chiqadi. Kvadrat 750 ming so'mdan keladi. Bu hozir bu ilmdan nishon bo'ladigan odamniki. Nishon davlatlarniki. Nishon bo'lganiki, ishda eshik shu rangdan tanlab ketdi. Ramkalarni plastik iyda ustiga borgan ittirib olib qo'yib ketdi. Do'stlar, mana shu insonlar bizni mahallamizga yasalayapti ekan. Mana shu, demak, akamiz yasayapti ekan. Demak, mana shu romka xudo xolasa bizni mahallaga. Ilm qishlog'i. Ilm qishlog'iga, domlalarga ketyapti. Aka, qarang endi mana shu akfalarimizni ekvator bo'lsa bo'ladimi? Bo'ladi, kim bo'ladi? Mana qanday bo'ladi? Nafi 200 ming so'm qishlog'i. Masalan, bitta eshik 1 million 700 1 million 800 chiqsa, 200 ming so'm qishlog'i ketaveradi. Aka, hozir buni tashqarida ham ko'ryapsiz, siz mana bu tomonda mana bu tomonda aka tayyorlari bor. Bu endi qirovlarda qayoqqa ketyapti? Bular boyog'i ilmga, bular edi. Qo'shqo'yda, qo'shqo'yda. Aka, bu aka, zakazlar qancha vaqtga deb olyapsiz? Zakazda hozir danni ma'lumot 20 kun 15 kun olyapsiz. 20 kun 15 kun cho'zilishi ham mumkin, ha? Shunday, endi bundayda o'tib ketdi. Oyna bo'lsa, bir boshqa bitta profili bo'lmay qolyapti. Mana hamma narsasi bir xil narsa emas-da. Mana erka deylar, o'z kichik deylar. Mana o'si bo'lsa, mana o'si bo'lmay qolyapti, bunisi bo'lsa, bunisi bo'lmay qolyapti. Endi hamma vaqt emas, ba'zi vaqtlar. Ayrim-ayrim paytda shunday bo'lib qolyapti. Ayrim vaqtlarda shunaqa narsa bo'lyapti degan ekanmiz. Do'stlar, obunachilar, qo'llab-quvvatlayotganlar. Ha, demak, oqda, oqda men xohlasam, akvasi bo'lsin. Farqi yo'q. Qaysidan bo'lsa, shu aytilgan siz suvlar, suvlar. Materialni qaysidan bo'lsa, qilinglar. 150 ming so'm chiqaramiz biz. Akva. Teraska bo'lsa, faqat. Akva. IBX Altix bo'ladigan bo'lsa 450 ming so'mda teraskaga qilib beramiz. Nechiga necha teraska bo'lsa qilasiz aka? Endi 5 ga 3, 4 ga 3 bo'lsa teraska hisoblanmaydigan narsa 450 ming so'mda qilib beramiz. Teraskalarga bo'lsa 450 ming so'mdan qilib beramiz deya. Birovdan bir xil payt suvi ichdamiz, birovdan rahmat ichdamiz. Nima bo'lsa shu yilda xizmatlar. Birovda sutkamiz yo'q, birovda damiz yo'q. Endi bo'ladi, kimda bo'lsa ham birovda 2 kun kechigayapti, birov 4 kun kechigayapti. Mana bu kuni sizga telefon qildim ya. Keyin bo'yishdan Asamov degan aka. Asamov. U odam ham endi qandaydir tushunmovchilik bo'lgan, men Asamov aka o'zi ham ko'rib o'tiribdi. Ko'rasiz. U o'zi ham tushunmayapti. Bu yerda meni gapimda короче tushunmovchilik bo'ldi. Demak, sizga bu yog'ini o'zgartir deb shunday. O'zi tayyor holatga kelganda yana bu yog'ini o'zgartir degan shunday shunday mana bo'ldi. Ha, demak, akalar qaraysizlar, bitta to'xtamdiki, qo'ldan qilamiz, yo'q, masalan, qo'ldan qilib birovnikini chuzib, yetib 10 kun, 15 kun yetib qo'ldan chuzmaymiz. Keyin bir kommentariyada buni bog'anali degandan Bog'anal degan joydan Qaraganda. Bir Yorma taka degan odam bor ekan. Shu yozibdi, bunday bunday deb. Endi buni ham ilmni ishtirdim, to'g'rimi? Birovni yashirishga jim yo'q, yo o'g'irlik qilayotgan yo'q, yo birovga aralab pulni yetib ketgan yo'q. Bu ota-bobom irg'imda yo'q, buni birovga aralab ketib, birovni tishirib ketib, yo birov pulni olib bermagan. U Yorma degan odamdan nayridan olgan ekan. 11 ta ramka olgan ekan, 11 ta ramkani boshqa otdan bizlar yechib olib kelib, pridir ketib, ichiga metal solib apar berdik. 2 donasini shtabiga yo'q. 5200 rangda u. 5200 ni shtabiga yo'q, topilmadi. Shpesa topilmadi. Hozirlar endi chiqyapti.
Aka, yormataga eshitib turgan. Hozir bo'ladi. To'g'risi, mana davlat berayotgan oyliqlardan hamma joyda ozgina kichikligi ham bor, o'sha mumkin. Endi akamiz aytayaptiki, sabab do'stlar, hozir mana bundan qarang do'stlar, to'g'risida kitetski narsa olib qo'yib borsa bo'ladi. Do'stlar, gap yo'q bo'lsa, hamma ma'lumotlar olib chiqdik, akpa narxlari, akamiz faoliyatda bo'layotgan qanaqadir holatlar. Ish bo'lgan joyda akalar insonlar, odamlar bilan ishlashda albatta xatolik bo'ladi. Xato kamchiliklar uchun hammadan uzr so'raymiz. Bizda ham syomkamizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. E'tibor uchun rahmat aytinglar barcha. Mana shu Alitex Aqua do'koni sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Adres Juma bozor, Stiyanka, O'rta ko'cha. Mana ko'k yozuv bilan mana shu yozuv ostidagi do'konimizga, do'konlariga rafiq akani kelaverasizlar.